Havo xushbo'y aylantiruvchi hayyat spreylari, musaffolik sehri. Dubay suxariklari, mazali va sovg'ali. Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanali muxlislari, efirda Real Hit ko'rsatuvi va sizlar bilan Jahongir Xo'jayev. Biz navbatdagi manzilga yetib keldik. Bugun bizga hamshiralar reyting natijamizni aniqlab berishadi. Bizning bosh hamkorlarimiz Omav savdo belgisi, Hayat sprey va shampunlari va Dubai savdo belgisi. Tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Kim kasal? Ko'rgan keldim. Keling, mana hozir. Yozman, navbatdagi manzilga yetib keldik. Bitta ashula bilan chiroyli qilib boshlaymiz. Kimga ovoz berasiz? Men aytaman, masalan. Yulduz Usmonova. Ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil ko'chalar baqar ekan. Hey ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo'g'ini baxilik deganingiz. Baxil nimaga? Mumkin emas, mumkin emas. Voy, boshqacha baxil ekan-ku. Yo, to'g'ri, bosh kiyimani, oyoq kiyimi. Xo'sh, mana tayyorman. Bo'ldi, ya'ni bu narsa kiyish kerak. Xalat kiyamiz. Xalat, o, doktor bo'laman bugun. Bugun mana shu yerdagi xodimlardan reyting natijani aniqlamoqchimiz. Ey, qayerga ketyapsiz? Keling, ha, keling, keling. O'shanga nima deysizlar? Mumkinmi, mumkin emasmi? Bo'ladi, bo'ladi. Bir aylanib ketsak. Boshlayveringlar. Kim ko'proq eshitadi bu yerda? Kim qo'shig'ini? Ulug'bek Rahmatullayev. Sizgacha. Shu Ulug'bek Rahmatullayev. Esingdami o'sha damlar qizim? Tunlar senga ertak aytardim. Men o'zi to'g'risini aytsam, hozir sizlarga yangi xodim bo'lib keldim. Ishga olasizlarmi? Yo'q, joyi yo'q. Iloji yo'q-a? Yo'q, joyi yo'q. Bo'sh vakansiya yo'q. Lekin menga xohlasangiz rezyume beramiz, to'ldirasiz, kenajilkada. Yo'q, mendagi lekin topilmaydi. Bizda zo'r lor bor. Zo'r lor nima? Qo'shiq yaxshi aytib yuboradilarmi u odam ko'rib chiqsa? Zo'zi nima? Muammoyingiz bor, tomog'ingiz og'riyapti. Yo'q, tomog'im og'rimayapti. Meni muammoyim hammadan qo'shiq so'rayveraman, bilmadim nega. Nevropatologimiz bor, xohlasangiz kirib chiqsin. Bu kasal. Bu kasal nevropatolog davolaydi. Rahbarlar ketayotganda o'zi mumkin emas, bilaman. Ketgandan keyin sekin ovozini chiqarib qo'yib, qaysi xonandan qo'shig'ini tinglaysiz? Munisa Rizayeva. Qaysi qo'shig'ini? Alaman boriga. Qanaqa edi? Yoddan bilmayman, ko'p eshitaman. Bergan va'da naqot va'da bo'lib qolmadimi? Yoki ko'ngling bitta yorga naqot qolmadimi? Eng zo'ri hammasi zo'r. Ya, bittasi bormi bir? Zo'ri zo'r. Eng zo'r. Eski Ashbilo va Sheral Jo'rayev, G'ulom akalar. Bittasi. U Sheral aka emas. Harijon. Yulduz Usmonova. Qaysi qo'shiqlarini? Qizil olma. Qanaqa edi? Yo, endi aytib bera olmayman. Qizil olma, qizil olma, pishgan ekan. O'zi bo'lsam ichiga qurtishgan ekan. Malaka, qutishanda. Rahmat kattakon. Yana aytib beraman ashula. Chaqirsangiz. Qizil olma, qizil olma, pishgan ekan. O'zi bo'lib qarasam qurtishgan ekan. Mana choqda qizil olma, pishgan ekan. Bizning boshqa shunday savdo tushgan ekan. Tohir Sodiqov. Tohir Sodiqov? Men Manzuraga ovoz beraman. Yulduz Usmonova. Tohir Sodiqov. Keling, keling, qaysi? Voy, qaysi yaxshi? Keling, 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 keling. Voy. Assalomu alaykum. Kimga ovoz berasiz? Munisa Rizayevaga. Yulduz Usmonova. Real Hit keldi deb kimga e'lon qilyapsiz? Men chaqirtiruvdim deb o'zi sizni. Avvalambor, o'sha sevimli san'atkorimga salomlar yo'llayman. Hazira salom. Sevish uchun, seni baxtli qilish uchun yaratilganman, dunyoga kelganman. Oddiy emasman, hamma qatori emasman. Men o'g'irchoqman, oddiy o'yinchoqman, sening qo'llaringda, qo'llaringda. Yulduz Usmonova, qirolichaman. Qanaqa edi? Kerak emas osmondagi oy, yetar bizga yerdagi chiroy. Shohruxxon. Yes. Priyanka Chopra. Yes. Hozir
qaysi qo'shiq bor edi deguncha? Zarrasi chumlome arena. I don't know the music. Assalomu alaykum. Chaqiryapsizmi? Rahmat, xudo shukr. Siz nima ishingiz bu yerda? Hamshira. Hamshiramisiz? Yo'q-a? Yaxshi. Kim qo'shiq ovoz berasiz? Kim qo'shiqda Shahrux? Va sizga qaysi xonanda yoqyapti? Mana shu kunlardan. Sardor Rahimxon. Men faqat Sevara Nazarxonni eshitaman. Qaysi qo'shiqlarini? Yagonamsan. Yagonam o'zing. O'shami? Yagonam o'zing. Men hindda kelganlar hozir. Ketdi bitta hindcha qo'shiq. Hindistonga sayohat qilamiz. Janim, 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 saat chalnayinki. Qasam, qasam, qasam. I don't know this. You both may. Bu juda yengil, bilmayman. Bu juda yengil, bilmaydi. Yengilsan aytsam, yengilsin. I am a disco dancer. Kishor Kumar songs. Aha. तेरी मेरी मेरी तेरी एक जान है साथ तेरे रहेंगे सदा अपना ये वादा रहा उस बीच खुश हो गया था मैं तो नहीं लम करवम कुदम तू यालरी बुजलम खिदर यार तू ये दे मैंने यारम जो क्लिक शेर क्या थी वाशी मैंने अट्रॉफिंगा ऐसा थोड़ी गाना होता है यार वैसे देखे हम मूवीज माशे कैमरे के ही रियल हिट हाँ रियल हिट हाँ वन टू पर ऐसा क्या ऐसा बढ़ गया यो यार ये मेरा बढ़ गया आ गया वन टू थ्री रियल हिट گابی آقای تگان آواز گواز خوشت سن کرگی مز شخلو کز لرین کرگی مز سنبل ساچ لرین حلبم چون کفای از زنین رحمت چیلی بیزی بورش که وقت بولده ما؟ ما؟ وقت بولده ما؟ بودده ما سش ایده کرم زه ایده بیه ملاله چای نیچه من سخل دماله بخیص خوشونه تینگ لگه نخش یلسمان علی السلام علیکم کمر ساخر کہو نہ کہو یہ ہاکی بولتی ہے او سنم وہ سنم یہ ماہی سنم محبت لوگ بھی رحمت اللہ ایس خوش حالان ترمز آلما این زرو خاننده فاروق زاکیرف نصیب عبداللہ بیت تاسا نصیب عبداللہ ایس خوش حالان سمرقند سمرقند افسانه ای تر Real hit ko'rsatuv bo'libdi. Real hit ko'rsatuvning ashaddiy muxlislari bizda battle navbatdagi san'atkorlarimizni hozir jangi bo'ladi. Yaxshi, ya'ni qaysi san'atkor? Shohruxrep. Shohruxrep? Munisa Rizayeva. Demak, 1-2-3 ga boshlaymiz. Ko'nglimga yoqqasan, ha, ko'zimga oydek ko'rinasan, lekin negadir holatim shu ko'yga ko'nikmas. Hali berinari ko'nglingga yo'l topilmas. Gapir, gapirma, boshingni qotirma, iltimos qilganda nima mana men yo'q foyda deganing degan, aytganing aytgan. Bo'ldi. Yo'q, yo'rsan, aha. Bergan va'da nihoyat va'da bo'lib qolmadimi? Yoki ko'ngling boshda yorgina xot ko'nmadimi? Sochlari yum bo'yagan naynov. Ko'zlari yum bo'yagan naynov sochi jamalak qora qora sochi jamalak bo'l qiziq qizaloq bo'l qo'g'irchoq yaxshi bu yomg'irlar men uchun yig'lar visoling tilab qumsan xaronda bo'ldi men yutqizdim Munisa Rizayeva g'olib bo'ldi bizning bosh hamkorlarimiz hayot savdo belgisidan Hayat savdo belgisi mana bunday sprey va shampunlar. Mana bu ham sizga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Yoqtirgan xonandangiz? Bilan. Menga Ulug'bek Rahmatullayev yoqadi. Menga. Ulug'bek Rahmatullayev. Rayhona. Sheral Jo'ray. Ana ana. Sheral Jo'ray ovoz berasiz mana qaysi qo'shiqlariga? Shu hamma qo'shiq ismdan chiqqan endi balam. Shohruh. Qaysi qo'shiq? Ota-ona? Qanaqa edi? Yetmayman. Qo'ng'iroq qilganimda kerak bo'lganda yordam. Hech kim javob bermasa ham javob berar otam. Yoningizda bo'laman bir umr qolaman siz uchun o'laman. Kerak bo'lsa bir kuni. Aytsharim. Qanaqa edi? Yo, etong yo'qamiz. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Егор Крид. Егор Крид, қайсы қошығы? Миллион алын қырас.
Million allıq roz. Yo, tamamı var ortada. Bir tane sinə var, yo, yo, zoruz. Millioni allıq roz. İz okna, vidiş ti. Qayer gibi kiniyamsız? Gene gene gene. Ben mikrofon bu xavotir olmay. Bu sihirli mikrofon sizga nima tutsam qo'shiq aytib olasiz. Ishonmaysizmi? Ishonmaysiz. Mana. Kim qo'shig'i? Yulismanan. Ana ko'rdingizmi? Sihirli deyapman. Gapirib olasiz. Qaysi qo'shiqlar? Qizg'aldog'im. Qizg'aldog'im. Hozir qarang, ijro ham ko'rasiz. Men bilmayman. Qizg'aldog'im. Yo, men bilmayman. Qizg'aldog'im, sen ardog'im, omunchog'im. Qizg'aldog'im. Ko'rdingizmi, ishondingizmi sihirliga? Rahmat, ketdik. Kimga ovoz berasiz? Doktorlardanmı? Yok, konundalardan. Yalla. Naливай чай, ханчик чаю, мисо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится она. Амма жулунан бирэкэнсиз? Ха, энди ятлашы туура келиптида. Молодец. Сиз хам Хиндистандансыз, а? Yes, I'm from Hindustan. Исмим Жохангир. Осунинг? Myself Dr. Ramez Zain. Рамазон ака? Я. Яхшы танышканды угурсанмы ака? Mana shu kunlarda kimni qo'shig'ini tinglayapsiz? Mera juta hai japani irki ir hindistani sarkile sar pe lal tole roke phir bhi dil hai hindistani mera juta hai japani ye patloon hindistani sar pe lal to pirusi phir bhi dil hai hindustani mera juta hai japani okay yeah. good very thank good thank you Uzbek music I don't know Uzbek music Qarayman, kuyningizga mana mikrofoningiz yarashtirishini qarang. Men ashula aytishni bilmayman. Endi Hindistonli akam aytib bergan ekan. Xo'p, qaysi xonani ovoz berasiz? Xonanda Yulduz Usmonova. Shunchaki qo'shiq so'ragani keldim. Kim qo'shig'i? Sevara Nazarxon. Siz aytasizmi? Yo'q, siz aytasiz. Yo'q, xo'p, kimga ovoz berasiz? Farux Zakirov. Qaysi qo'shiqlari, voy, Farux aka? Uchkudum. Da, ochi khorosho. Nima deyo, zashiti? Защити нас от солнца. Все в одну длинной маленькой вина в это. Лицо возлюбленной моей поина в это. Ручку ду, три колонца. Защити, защити нас от солнца. Qirmizi olma shirin bo'lar ekan. Yarim oy bir kun to'lin bo'lar ekan. Finish music. Yes. India music. Tumhe dekha to ye jana sanam. Pyar hota hai deewana sanam. Tujhe dekha to ye jana sanam. Pyar hota hai deewana sanam. Uzbek music. Da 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 yaxshi ko'rib qoldim ya zo'xshog'aga gap bo'lmaydi rosa hit bo'ldi yaxshi ko'rib qoldim da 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 very good thank you thank you kramsiz yuri yili ko'taramiz ha hamma joy yuri ko'taraman ketdik mumkin emasmi yo'q nimaga Kishis keres. Mana kelgan? Yo'q, buna qilib o'tmaydi, bu operatsionniy to. A, operatsionniy. Bay, bo'z, bitta sizdan olib ketaman-a. Mayli. Kimga ovoz berasiz? Yulismonovaga. Qaysi qo'shiqlari? Nastaning guli mayda bor o'shaga. Nas bog'imda nastarim bor. Gullaydi har yil bahor. Nastaning guli mayda. Bunday gul bordir qayda? India. India. Who? Deh mera deewana kya kehta hai ab jubrana kya pyar mein jab ture badan Uzbek music da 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 anshik bul koldan da vay shuni yodladingizmi da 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 yaxshi ko'rib qoldim da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qasiyana. Akil. O'zbekcha gapirdingizmi? Nestu. Little chuchu. Chuchu? Ey kumar sog'ib, kumar sog'ib, yomonsiz. Khudayo isyo, nomiya de Uzbekiya. Qaysi qo'shiq bu? Nestu video. Okay, bo'ldimi? O'zbekmisiz? Da,
Uzbeks mi? Uzbek misiz? Da torke, chapke, onge, thapke. Is Uzbek ya pani? Zo'r televizion kanali muxlislari, Gul Usmonova o'rtasida hozir battle bo'ladi. Kerak emas osmondagi oy. Yetar bizga yerdagi chiroy. Qizg'aldog'im, qizg'aldog'im, og'inchog'im, qizg'aldog'im. 1 2 Bizning bosh hamkorlarimizdan biri Zeramix tomonidan qurilish mollariga chegirma. Unda siz istalgan qurilish mollaringizni olib ketishingiz mumkin. Laycha laycha. Laycha laycha. Laycha laycha. Laycha laycha. Ya Sony. Laycha laycha. Laycha laycha. Laycha laycha. Bular milliy raqsdi bu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Operatsiyadan chiqyapsiz deyman. Chachimayapsizmi? Yo'q. Endi operatsiyadagi bunaq savol berishim to'g'ri g'alat kimga ovoz berasiz? Voy. Tohir Sodiqovga. Munisa Rizayeva. India music, Uzbek music. One of my favorite Hindi song. Sing please. So gaya e jaha. So gaya asuma. So gaya e jaha. So gaya asuma. So gayi hai sari manzile, ho sari manzile, so gaya hai rasta. Bravo, bravo. Very good. Ziyodaga. Qaysi qo'shiqlar? Kimiz oshiqmiz yaralari bitmas, sog'inib yana bir-birin ko'rmas, seni rashking meni hech tinch qo'ymas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qochib ketdilar. Hech qisi yo'q. Bo'p deradi bunaqa. Sizga kim qo'shig'i yoqyapti? Hozirgi kunda kim zo'r ijod qilyapti? Bo'lmaydi. Yo'q. Zo'r TV nomidan tabriklab chiqaman. Sizlarning kuningizga. Avvalingiz. Tabriklayamiz. Bilmaymiz kelishimizni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nargiza aka. Assalomu alaykum Nargiza. Biz tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Qo'shib aytmayman lekin. Qo'shib aytmaysiz. Yoqadigonmi? Ay, Yulduz Usmonov. Voy, masalan, men doktorman lekin nima bo'ldi? Nima bezovta qilyapsiz? Uzvoringiz tamom. Uzvora olmaymiz. Qanaqasiga 40 ishim mumkin. Shuncha narsani ko'rsatmaydi qilmayman. Xo'p, vaqt ketyapti, bo'ling. Hali ham 40 qilmadi. 40 qilmayapti. Ketyapti, ko'ryapti odamlar. Tohir Sodiqov. Tohir Sodiqov qaysi qo'shiqlari? Mening do'stim. Mening do'stim. Uyog'im bilmayman. Men keyin Yulduzmonova deyman. Yulduzmonova. Yulduzmonova fanatiman, har doim boraman. Har doim kiramiz konsertiga. Har doim kirasiz. Har doim kiraman. Yulduzmonova eslab qolgan bo'lsalar ham kerak sizni ko'rib har konsertda. Ha? Qaysi qo'shiqlariga? Sanamgina. Hey, yondiradi, kuydiradi, sanamgina. Qoshiq qora, ko'zi qora, sanamgina. Yondiradi, kuydiradi, sanamgina. Qosh qora, ko'zi qora, qalamgina. Kimga ovoz berasizlar? Hamma ko'rib turibdi, faqat haqqoniylik bo'lsin. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova. Serdar O'rtach. Munisa. Serdar O'rtach qaysi qo'shiqlari? Ismi lazim deyin. Qanaqa edi u? Tamam. Shahzoda. Ziyoda. Bilmadim qaysi ana qilib bor o'zini. Pretendentlar. Variant ayting. A varianti. Sherali Jo'rayev. Sherali Jo'ray. Sherali Jo'rayev. B variantda Yulduz Usmonova. C variantda Filipp Kirkorov. Filipp Kirkorov maniki. Filipp Kirkorov. Javob istoy. Rahmat. Я не знал, что любовь может быть жестокой, а сердце таким одиноким. Я не знал. Кимге бериш керек? A variantda Sherali Jo'rayev, B variantda Shohruxxon, C variantda Yulduz Usmonova. Shohruxxon. Javobingiz to'g'ri. Men gapirmayman. Nega? Shayxmi? Kelin, kelin, kelin. Assalomu alaykum. Yulduz Usmonova ovoz beraman. Tayyor turgan ekansiz. Munisa Rizayeva. G'ulomjon Yoqubovga. G'ulomjon Yoqubov qaysi qo'shiqlari? Ko'zi ko'zi. Voh, qanaqa edi? Ko'zi ko'zi ko'zi, ko'zlari shahlo, so'zi so'zi, so'zlari shirin, buncha go'zal, buncha go'zal, buncha go'zal. Biz kirdik mana. Kimga ovoz berasiz? Endi ovoz berib qo'ying. Bu sehrli mikrofon.
Я не буду петь. Селара Назархан. Мы не сразаем. Шахзодеги. Шахзодеги. Bruno Mars. О, Bruno Mars. Хай скушалар. Геренадеги. Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take, take, take it all. But you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Have your eyes wide open? Why were they open? Маршал Будага у вас берем, а? Умрымда бірінчі бар, ойлешке мачбур кілген, мехрымны қозонген, ба унге жавап бермеген. Севара, Назархан. Икелі ойла, қайс қошқылары? Біләрсін. Қана қайда? Ха, біләрсін. Мөлтіріп қартун, негоқ яңгілің, қадалғанымны. Пайда болмай біләрсін, масум, йоғы сенге, аталғанымны. Сенің тоғдай сағын емірім, оқа бер ажылға сұрамам. Ғұламжан Яқубов, Насиб Абдуллаева, Манзура, Сардар Рахымхан, Райхана, Шахрухан, Филипп Киркоров, Севдар Ортач, Игор Крид, Эд Шерен, Бруно Марс. Бұлар битеден авазге еге болдылар. Зияда, Захыр Шах Джураев, Шерәлі Джураев, ikkita ovoz, yalla guruhi Shohrux 3ta ovoz, Shahzoda 4ta ovoz, Sevara Nazarxon 5ta ovoz, Ulug'bek Rahmatullayev 7ta ovoz, Munisa Rizayeva, Tohir Sodiqov 8ta ovoz va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Yulduz Usmonova 15ta ovoz. Mana ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Haqiqiy hit qo'shiqni hamshiralar orqali bugun aniqlab oldik. Bizning bosh hamkorlarimiz Zeremix savdo belgisi, Hayat Spray va shampunlari, Dubai savdo belgisi. Tayyor turing, keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. 1 2 3 Real Hit. Ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Hey, ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Assalomu alaykum. Efirda Real Hit ko'rsatuvi. Siz kimga ovoz berasiz? Yulduzlarni aka. Qo'shig'ini bilasizmi? Bilaman. Aytaveray. Aytmasam, ayta olmasam. Rahmat. Hozir qaysi qo'shiqqa ovoz berasiz? Men Yulduzlarni. Meni yorim Moskvaga ketdi, ketdi. Moskvalarga ketdi, ketdi. Ertı, ertı. Kulağım yetti, yetti. Ben barbar seni sevamam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Bu riyafet kursatı var. Siz bugün kim yavuz veres? Ben Cahangir Atıcan yavuz veririm. Aziz kuşkular gel. Çakasın. Bana bir yerlikte gittik. Gok yolun gok çındaysan, hayat çalgıtıp tınmaysan, uzun sen can azığı, meni bunca qiynaysan. Amma Shahruxa, Lola Sazoda Aleha, Molamda Hamhalakatta. Hayotda o'zisa ko'p qozoq kuldi, gohida yiqildim, gohida turdim, sevgidanam do'stanam bir dardga kuydim. Rahmat. 1, 2, 3. Bizning ijtimoiy manzillar, Telegram va Instagram orqali bizni kuzatib boring va taqlid videolarni mana shu manzillarga yuboring. Eng yaxshisi Zeremix ekan. Nima mix? Qurilishmi? Zeremix bilan. Havo xushbo'ylantiruvchi Hayat spreylari, musaffolik sehri. Dubai suxariklari, mazali va sovg'ali.